Tayyor uchastkamiz yer hisobida sotilyapti. Manzilni aytadigan bo'lsam, moshina bozori ro'parasi, Uzumzor mahalla. Gaz, suv, свет, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Ahmad Oltin Jo'jani yonidan kirganingizda shu uchastkamizga yetib kelasiz. Yaxshi tarafi, xohlasangiz 8 sotixini olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz yarmi 4 sotixini ham yer hisobida olsangiz bo'ladi. Uchastkamiz yoqqan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rishdan oldin bitta layk bosib, ma'lumotlar bilan to'liq tanishsangiz bo'ladi. Fasad размер i 20 metr, uzunasi 40 metr. 6 ta 7 ta tayyor xonalari bor. Uchastkamiz yer hisobida sotilayotgani uchun uylarni ichkarisini kirib ko'rsatib o'tirmadik. Mahallani ko'ryapsiz, juda ham fayzli ekan. Menga juda ham yoqdi, sizga ham yoqdi degan umiddaman. Narxiga keladigan bo'lsa, bu mahallada bir sotix yeri 50 mingdan so'rab o'tirishgan ekan. Biza sotishimiz zarur bo'lgani uchun bir sotixiga 44 mingdan sotuvga chiqaryapmiz. Xonadonni egalari, ya'ni amakim bilan savdolashib, baraka qilsangiz bo'ladi.